Sizlar bilan bugun qalampirni foydalari haqida gaplashamiz. Albatta hozir sizlar bilan soy bo'yini yengil qildik. Iliy sho'rva haqida gaplashamiz. Iliy sho'rva. Bay nima deyapti bu? Sovuq kunlar uchun qildik sizlar uchun. Ustagalarimiz zak o'tib ketadi-yu. Avtoservis ishlaydigan, ko'chalarda ishlaydigan okalarimiz, mehnat qiladigan okalarimiz ad dushi mana qizib yuraverasizlar, bo'lib nima deyapman men. Qo'shlar. Bu qayni o'rgandan borib, stilib ketgan qarang. Iliyni bor-ku, bilgan biladi. Talablarga binoan. Sizlar aytdinglar, biz bajardik. Iliy sho'rvani achchiq bilan yeyish kerakmi, chislov bilan? Kommentariyada yozinglar. Bilatirman majburlayapti.